Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xush kelibsizlar Gulsara qizi maslahatlari kanaliga. Bugun men mana qaraylik, kecha bozordan borib, mana mana bunaqa cho'ziq-cho'ziq pomidor artiga olib keldim. Oldingi yili ham yopganman buni, lekin uni dumaloq pomidordan yopganidan yiri-yiri mana shunaqa kecha borib azabaza o iş bilen borudum, bozor yakın idi, bozor kirdim, dedi bozorda mana mana shu çözük çözük pomidordan aldım. Bunu hazır mən ısı suya saldım de, mana hazır uşa ısı sudan alıp, tuktum de suyunu. Mana bittesini arçıbam koydum, mana mənim hakkı puslağını tozalı vələmə. Taxalısı inşallah qara. İndi qarayla, mana mənim qarayı şüttü qorvamı mən. Mana bularni tozalab tashlaymiz, mana shularni chiroyli qilib. Agarcha chuqur bo'lsa, yaxshilab chuqur tozalash kerak. O'zi bunaqalar yopish kerak emas. Endi hozir pomidorlarni ko'rasizlar-ku. Ko'p shunaqa yara, charami, mamlarni ham bir narsa qilib tozalayman, ko'raman. Ko'raman deb, jo bo'lmaydiganini qilmayman. Ko'nglimga yoqqanini qilaman. Buni po'stlog'ini archamiz va tuzlaymiz o'zini sokida. O'zini sokida marinovat qilinadi bu. Tuzlanmaydi. Hozir bu yerga shakar qo'shasiz, mana shuni qaranglar. Lavrovli solamiz, qora murch dumaloq, achchiq. Xohlasangiz solinglar, xohlamasangiz yo'q. Bu zarar emas. Mana murch solasizlar eng kerak. Lavrovli, chesnok va ukrop. Mana mana shu to'rtta narsa zarar. Mamu xohishga qarab. Uksus albatta azgina, juda kam, ozginagina solam. Tuz albatta solamiz va agar albatta solamiz. Chunki bu marinad. Marinad degani shu shakarli degani. Tuzlamani. Shu shakar solamiz albatta. Chunki pomidorchi anaqa nordon bo'ladi-ku bu. Shuning uchun unga albatta nima solamiz? Shakar. Lekin uksus solmasangiz ham bo'ladi. Lekin men uksus solaman. Uksus solsangiz shu marinad deyiladi. Shu uksus, shakar, tuz. Shu billa bo'lganda shu boshqacha maza beradi. Shuni tayyorlaymiz. Inshaalloh. Mana krishkalarni qaynatdim. Mana bonkalarni yuvib tozaladim. Mana ikkitasini sterilladim. 15 minut, 20 minutdan. Albatta sterillaymiz. Mana yana bittasini qo'yib qo'yganman. Bu yerda mana suv qaynab turibdi. Bu hozir menga kerak yana. Agar pomidorimni po'stlog'i yaxshi archilmasa, yana issiq suv quyib yuboraman. Shuning uchun u suv qaynab turibdi. Mashalloh. Bismillahir Rohmanir Rohim. Hozir mana bularni tozalayman, qolganini davom etamiz. Endi mana po'stloqlarni tozaladim-da, mana qaranglar, po'stloqni tozalab tashladim. Hammasini mana ikkita bonkani sop qo'ydim. Hozir ko'rsataman. Anaqa xayolimdan ko'tarib sovarimni. Qaranglar, mana bonka 3-inchisi deb, bunga 3tagini chesnok solaman. Mana 3ta chesnok, ozgina lavrovli, bir 6 dona qora murch, keyin mana mamam bor. Chis anaqa ukrop. Ukrop sovardim. Bu hammasini solib, bitta achchaganimdori ham soldim. Bo'ldi, mana qaranglar. Mana shunaqa qilib endi xuddi bodringga soldim-ku o'sha kuni. Bodring yopdim. Ko'rganlar bordir endi, balki yana mana boshqatdan tushuntiraman hozir sizlarga. Mana qaranglar, hozir bitta bonkaga tushuntiraman sizlarga. Mana bonka toza, hech narsa yo'q ichida. 3ta chesnok solamiz. Yetadi, 1 litrli bonka bu. Bitta achchaganlar sovaraman. Qaranglar, qora murch, qora murchchi mana 6 dona. 5 dona yetadi. Mana lavrovli list. Mana shunaqa mayda ekan, maniki. Shuni sovaraman mana lavrovli list. Mamini solamiz. Ukrop. Qanaqa bo'lsa ham ukrop solsangiz bo'ldi. Lekin mana mana shu sotgan narsam hammasini solinglar, faqat achchaganlar solmasangiz bo'ladi. Tushundinglarmi? Bo'ldi, hammasini soldik, bular bo'ldi. Endi pomidorni solamiz. Bunga mana qaranglar. Bismillahir rohmanir rohim. Po'stlar archilgan. Mana mana bunaqa joyida yaralari bo'lsa, hammasi olib tashadim. Yarasi yo'lan kichkina qilib olib tashadim. Mana sariq joy qoldi, ustini olib tashadim. Buni ichi bosib-bosib joylaymiz endi pomidorni. Mana mana shunaqa qilib joylaymiz. Hozir mana ko'rsatdim sizlarga. Endi mana buni to'g'izaman. Bunda kam bo'yapti-da. Mana shunaqa. O'zini sokida marinad bo'ladi bu. Rosa zo'r narsa bo'ladi bu. Bu yil mana 10ta bonka yopsanglar keyingi yilgacha уже 10ta emas, anaqa yopkilar kelib qoladi. 20ta yopkilar kerak buni tayyorlab yeganidan keyin. Oldingi yil ham qo'yganman, roligim bor, lekin uchi bunaqa pomidordan emas-da, anu
katta dumaloq homilador edi, bor edi, qivoruvdim de. Bunaqa olibdimi? Buni kecha borib bozorda olibdim. Nam hozir mana bunga yo'q de boshqa homilador. Shuni hammasini yarim litrlikka ag'dardim mana, ko'ringlar. Ko'rinmayapti sizlarga. Bosib, bosib o'ziga qilib qo'yaman, hech narsa qilmaydi. O'zi mana bular tushishi uchun mana suv quyaman deb bankaga chayqab, chayqab sovaraman. O'zini suvi bu. Mana bucha suvi kam de bu pomidorini, lekin go'shtli bu. Bilasizlar, ko'plar biladi, buringilar ishlatib yurganlar. Men bitta bankani anaqa qildim sizlarga ko'rsatish uchun. Do'stlar, mana qaranglar, solamiz hammasini joylab chiroyli qilib. Mana uchtasichi burama qopqo mana. Burama qopqo. Bunichi anaqa qilmaysizlar. Nima deydi? Hech narsa suv ham quymaymiz, suv ham to'kmaysizlar. Endi mana qaranglar, hammasini sovaldim ha bilan. Endi ko'rmayaptimi sizlar? Sal bosib yuboring, mana hozir anaqa solishga joy kerak-da. Tak, endi mana qaranglar. Uchta banka to'g'iz va mana hammasi solingan. Hozir qopqonni yopib ko'rsataman sizlarga. Mana hamma narsa ichida. Mana ko'rdinglar? Chesnok, qora murch, ukrop, lavrovoy list. Bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Mana shuni solasizlar. Ozginadan so'ring. Chesnogingiz kam bo'lsa, ikkita solinglar. Ukropni tuzuroq solinglar, lavrovoy listni ham tuzuroq solinglar. Xo'pmi? Murchingiz bo'lsa solinglar, bo'lmasa solmanglar. Hech narsa qilmang, lekin bo'lsa solsanglar, mana shu men aytayotgan hamma narsani solsanglar zo'r chiqa inshaalloh. Endi bunga nima solamiz? Endi bunga tuz solamiz. Bismillah. Mana qaranglar, katta qoshiqda to'lib, to'lamasdi. Mana lekin mana silayam emas. Sal usti bilan bismillah. Qaranglar, mana shuna qilan tayyorlayotganda tahoratlar olinglar, tirnoqlaringizni tozalab, olib tashlab, yuvib, qo'llaringizni keyin tayyorlaylar. Mana bugun men oshxonalarni ham hammasini oldin tozalab oldim, keyin boshlayman. Mana hozir 12 dan oshdi-da. Mana mana shularni hammasini tayyorlagunimcha. Toza joyda tayyorlaylar, xo'pmi? Tuzni solamiz. Tuzni solamiz. Sal yana qo'shaman. Chunki meni qo'ynim shunaqa deyapti. Sizlar lekin o'sha solganimcha sovuringlar. Bo'ldi. Endi mana yarim litrli bankani ham yopib qo'yaman. Mana shunaqa yaxshi ko'radi kichkina qizim buni. Kichkina qizim emas, to'rttali bolam ham yaxshi ko'radi buni. Kichkina qizim ayniqsa. Buni yarim litrligiga ko'rdinglar? To'lamasdi. Mana yarimdan sal ko'proq solaman. Bo'ldi. Katta qoshig'imiz ham ishi bitdi endi. Endi kichkina qoshiqda mana shakarni qaranglar, ko'pligim. Va bunichi piyolaga solaylik. Mana qaranglar, shakarni piyolaga soldim. Qaril, bir qoshiq kichkina qoshiqda sovamni, bir qoshiq birinchi. Bismillahirrohmanirrohim. Bunga ham bir qoshiq sovaraman. Ma'mulaga yana bitta qoshiq solaman. Bitta qoshiq solsanglar bo'ladi, to'la-to'la solinglar-da faqat, xo'pmi? Mana men kichkina qoshiqda ikkita qoshiq soldim, yarim litrlik bitta qoshiq. Mana shakarim qoldi, mashalloh. Barakasini bersin. Endi kichkina qoshig'imiz yana kerak bizga. Mana hozir mana uksus solamiz. 70% li uksus. Ko'p solmaysiz. Buni ko'rsatdim. Mana qaranglar, ko'rinmayapti. Mana mana shuncha solasizlar. Shakar ustiga sovamiz. Farqi yo'q. Sovurasizlar mana. Ozginadan. Bu uksusichi solmasangiz ham bo'ladi. Lekin uksus solsangiz rosa marinadlari boshqacha bo'ladi-da. Ko'p solmanglar, katta qoshiq umuman ishlatmanglar uksus sovatganingizda bu anaqaga, xo'pmi? Qaranglar, men qoldi-ku mana men chesnoklarim. Ukrop, ma'mula, yuganman, xul. Buni yaxshilab mana bilan yopamiz-da, qayda chiqmaydi. Yoki konteynerchaga solinglar. Xaltinga qo'yib qo'yaman hozircha, chunki yana bitta tayyorlaydigan narsam bor, bitta emas, ikkita bor yana. Qaranglar, mana suv qaynab chiqdi. Hozir endi bankaga quyamiz suv. Bismillah deb. Mana shunaqa shaqillab qaynab chiqsin suvingiz. Bismillahir rahmanir rahim. Sekin qo'yish, mana qo'ysam ikkita emas. Safa setib. Alloh o'ziga shukr. Allohga hamd sanolar bo'lsin. Mana nami qo'yamizda. Qarang, bir xil anaqalan qolib, nimasi ham tor. Bismillah.
O'zi ketsa bir bakal ketadi. Mana qaranglar, bir bakal ham ketmaydi yo'q. Mana to'ldi qaranglar. Qoldi mana bir bakal. Yaxshi, yo'q bo'ldi. Chunki o'zini anaqasi chiqadi. Menga kiryapti, ko'rdinglarmi? Bonkalar ham har xilda, mana narigingga kirmadi deyman, munsi kirdi. Mana bunga umuman yarim ham yetdi. Ko'rdinglarmi? Yarim ozgina ham yetdi. Mana shunaqa suv. Mana mana shu suvki, mashalloh bo'ladi. Juda zo'r bo'ladi. Xudo xolasi inshaalloh. Bundan xavotir olmanglar. Bu pomidorni otganini bilmayman ham, eslamayman ham. To'g'risini desam, ko'p esimdan chiqib ketadi. Lekin necha yillardan beri tayyorlayman. Anaqa bolalarim shunaqa yaxshi ko'rsa, o'zim ham yaxshi ko'raman. Oshlar bilan yesanglar bormi mana? Ana sizga zo'r narsa bo'ladi. Bunga umuman bir piyola ham suv ketmaydi. Yarim litrga qaranglar. Maşallah. Endi buni nima qilamiz? Mana hammasiga suv quydim, qaranglar. Mana sal yopamiz-da. Eskim kuşlar işte. Kapanıcı sel yapmaz. Mümna. Sel burayım. Mümna. Ahire geç buramıyız mı da sel bırak koyamaz. Tak. Kapağılana tamil darlana yap kendiyle de işler duruyla. İskine. Fakat badrin ya yengi yapsıyla bu. Tamil darı uzu kislot nüsbola diyor. Mümna. Sal gene bunda yaptım. Mamının ilacı var. Şunu koyamam. Şimdi ne makalamız? Hazır. Mela kareyle. Koskanlı kastrolkası. İçine su koydum. Koskanlı uzun yap koyamam. İçinde bana bitti gene liste var. Bitti. Bana bu liste bana bunu akıp koyasın. Tez kersiye koyasın. Bunu akıp. Mantilen tükeni bunu da koyasın. Bunu haz banka koyuştum. Bunu da koyamız. Bana. Bana koydum. Bitti liste. Yani şimdi şu bankalarını koyarız. Bismillahirrahmanirrahim. Kol saçı duşesiyle kol ile kıyar. Bismillah. Bu kaskanların da kat dedi. Kuple de belki küçükinadır. Ben 7 de banka gede. Lekin o uzun 3-20 de banka çıktı. Şunu diyeyim kaskanı koyuyorum ben. Kaskan yakışı de. Ömrükte kıynarmışla avutken iledim. Keçi kıynarım. Suda kampot kaynatken de. Hani koyasla. Koydum. Bold. Üstüge mama. Liman taşıp koyamam. Soçuk canım. Kırış gelene kımasın. O taşamaz mı? Taşamayın. Uzun da kaynattı. Yani ben şimdi kapağını yapamız. Oluge koyamam. Bismillah. Vay da hadi ağırlı gelin. Ben. Oluge koyamam. Gezge. Karıyla. Oluğunu haz balan kıldım. Çünkü soğuk suya koydum de. Haz kaynap çıkkanı denkeyim. Bu kaynagen suya koysaydım bulardı. Çünkü banka ıssık kop. Kaynak su sardım içeke bana. Kaynak koruyucu bana ıssık ki onu banka. Bunu kıcamaz. Ne ıssık bari var. Soğuk suya koydum. Hazırca bu su kaynap çıkkanı denkeyim. 20-25 minut üşüyümüz. Bol 1 litreli banka. Eğer 3 litreli yakısıyla 30-35 minut kâmi de üşüyüsü. Sterilizatı kılamız de. Bol. Bizi asan bu. Fakat şu pamildan, postağını artış gereydi mesela. Bizi asan. Ve bunu elbette terleyelim. Bunu için aldın. Bitti terleyelim. Böyle kuskoyun koyun yerin seyleti. Anakaya kastrolkeye su koyup, tegelatta koyup, kursatkenler var. Uşenge koyuyla da yarım bankadan sal belen çukur rabosunu kastrolkeyle. Bittersen alıp yep koyuyla terleyelim. 2 gün 3 günde tayyor bo'ladi de bu yopgan yilidanki. Keyin o'sha yeb ko'rgandan keyin tayyorlasanglar, chin dildan tayyorlaysizlar-da. Mashalloh ham o'rganish bo'ladi birinchisi, ikkinchisi undan ham zo'r qilib yopib tashlaysizlar. Hozircha qosqonni olovni baland qildimmi tegini. Qaynab chiqqandan keyin pasaytiringlar. O'rta olovdan yo o'rta olov yo o'rta olovdan sal past qilib qo'yinglar. Vaqtli quruq qaynab tursin. Japasam qilmanglar, poq bo'lib qolmasin. Vaqtli quruq. Hozir endi balandi shu shaqillab ketadi-yu, unaqa bo'lmasin. O'sha qaynab chiqqandan keyin o'rta olov qilib qo'yiladi. 20 minut, maksimum 25 minut ushaymiz mashini. 1 litrli banka. Harayla 25 minut bo'ldi. Mashalloh. O'chirdim qosqonni.
Endi mana qarayla olaman. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Rabbim. O'zing qo'llab-quvvatlang. Sharmanda qo'ying. Rosa issiq. O'z bir pas sovusi ham bo'ladi. Mayli olaveraman. Tezroq buni bitirsam. İşle ko'p. Maşallah. Hozir bittasi mana shuni kutib o'tirganda ham anaqa obetlanib oldim, ham kommentariyalar javob yozdim deb bittasi yozib shuncha bonkani nima qilasiz, kelinish chiqib, ha kelinim chiqib ketsa nima kelmaydi o'lim, tavba qildim. Kunda shu yerda Xudoga shukr, qarindosh urug'lar kelishadi, farzandlarim kelishadi, biri keladi biri ketadi, mashalloh Xudoga shukur, ko'nglim ochiq, ko'nglim keng. Bir xillarga o'xshab tosh yorilsa yorilmaydigan odam emasman. Allohga hamd va sanolar bo'lsin, mani ota onam ko'li ochiq insonlar bo'lishgan. Bildinglar, shuning uchun men ham shunaqaman. Qaynonamlar ham shunaqa edilar, voy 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 voy, jonlarini berib yuborardilar odamlarga. O'sha o'zi kelin qaynonaga tortadi dedi, balki shundan shunaqadirmi, bilmadim. Kelinim ham o'zimga o'xshagan, Xudoga shukur. Kelinim ham gap qaytarmaydi, umuman mana kelgandan beri. Er xotin o'ziga aytishib turishadi-yu, endi u yoshlarda bo'ladi-de. Rashk qilib, u qilib, bu qilib, bir narsa ishi bo'ldi. Atak Allohga hamdu sanolar bo'lsin. Kelinim ham yaxshi. Kuyovlarim umuman tilla. Mani otam Xudo rahmat qilib aytardilar. Kuyovlarni payg'ambarlar siylagan. Mani kuyoving yashaydigan uyi oldidan o'tsang, daraxtlarga salom berish kerak deb qo'yardilar adajonim. Joylar jannatda bo'lsin. Shunaqadirdilar otam. Shu anaqa aziz muxlislarim, man yozgunimcha boshqa javob beryapti, ko'rmaysizmi, kanallarda aytadilar ku, berib yuri, haqiqatdan shunaqa xo'jayinim bolalarim aytishadi, yopasizda keyin hamma tarqatasiz. Allohga hamdu sanolar bo'lsin, tarqatganimga shukur. O'shalar yeyayotganda bir og'izgina rosa yaxshi chiqibdi desa, bilasizlar menga qancha ajr keladi. Allohga hamdu sanolar bo'lsin. Hech ham anaqa qilmayman, bir xilda deydiman o'zimni, voy bu shuncha mehnat qildim, yeganim o'zi bittami ikkitami bonka, yesam shu bonkani qaranglar, agar qishimni yesam bittasini yerman, dota bilan yesa ikkitasini yermiz. Endi nima deb o'ylayapsizlar, hammasini yermidi bolalarim yeydi, nevaralarim keladi, xudoga shukur, qudalarimga borsam qudalarimga olib boraman, bolalarimga borganda yana ko'tarib olaman, quruq bormaydi. Hannaku ko'chadan ham olasiz mana shuni, 20 ming bordir, bilmayman qancha turadi bular, 20 ming, 25 mingmi, shu mana mana shunaqa. Hozir endi buni manga qo'yib qo'ysa bir soat gaplashaman sizlar bilan. Mana bismillah buraymiz, mana yaxshilab buraymiz, faqatchi bonkani qattiq siqmanglar iltimoslarni, yorib yuborasizlar, bir issiqda buradi, bo'ldi tayyor, bismillah. Mana hop hop maşallah, maşallah deyish kerak, bismillah deyish kerak, alhamdulillah deyish kerak, tahorat olinglar, toza joylarda tayyorlanglar. Mana maşallah, mana bu voy olam guliston, qani nima ish endi buni o'ziga rosa vaqtingiz ketmaydi, mana buni zakrivat qilaman. Endi ko'rdinglar boshqa roliklarni, mana mana zakrivat qilaman. Shuni shipillatib mashalloh mashalloh deydilar, ko'rayotganinglarda kechami qaysi bir roligimda ham aytdim, burunlarichi odamlar zakrivat qilsa, hali ham o'zim ham shunaqa qilaman, zakrivat qilgan narsalarimni antliga qo'yib qo'ymayman, o'tga bo'tga podvalga darrov tushirib qo'yaman, tinchgina mana shunaqa qilib yopib tashlaymiz bir pasda, mashalloh. Faqatchi bonkalarni boy ko'rsatmoqchi emaslar, tepasi bor rezba joylar, o'shatlarni yaxshilab qaranglar, singan, dars ketgan, ozgina bunda singan bonkalarni uchlari bo'lsa yopmanglar ularga ham. Birinchidan yopganinglarda moshinka temir, qopqoq temir, u qirsillab sinadi, ichiga tushadi birinchidan. Ikkinchidan u yerdan havo kiradida, keyin hamma ma'mu masalig'i uvol bo'ladi. Mana shunaqa pamildordan yopish kerakda bunga. Uchi go'shtli bo'ladida, po'stlog'i ham yo'q ashilinadi. Ani temp bor-ku, temp. O'tta-o'tta dumaloq go'shtli-ku ham, lekin uni po'stlog'icha yarim pomidor shilib olasiz deb po'stlog'imdan bilan. Mana qaranglar. Mashalloh. Suvni qaranglar. Mana mana shunaqa. Bu hozir mana shu suvlarchi aralashadi, tuzlar o'tadi, shakarlar o'tadi, uksus o'tadida, buni mazasi umuman boshqacha bo'ladi. Qaranglar, to'nkaraman hozir, yopaman ustini. Mashalloh, mashalloh.
o'rab qo'yaman. Bo'ldi, o'rashimni ko'rsatmayman. Qalinroq joyga o'raysizlar. Ertaga illiq bo'ladi, ya'ni issiqdan pastroq bo'lgandan keyin olasizlar deb o'tdan podvalga yopib o'ringlar. Tushirib tashlanglar, podvalni muzdayroq joyga qo'yinglar, salqinroq. Nega? Hozir kun issiq. Uni ko'p issiq ushlashi foydasi yo'q, keragi ham yo'q. Qaytamga ziyon bo'ladi. Mana shu turishida hozir qo'yaman. Mana qarang, issiqqina de bu hozir. Qo'yaman, ertagacha qaynoq bo'lib turaveradi de bu. Ertaga mana shunaqa paytlarda olaman deb podvalga tushirib tashlayman inshaalloh. Xudo xohlasa. 1 litrlilar tez soviydi keyin. Bo'ldi, shu o'rab chirmab olib qo'yadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.